Күні кече Элиқара Туманадаге Аженеус Номадаге Нукус Давлет Педагогика Институтының Элиқала Педагогика Факультетіда Өзбек Шериетінің ұты иқтадорлы намайондалардан бірі Өзбекстан халық шойры Мухаммад Юзуф Тавалутының 70 елігіге бағышынген бұ яруқ дуньоның өчмас чырағы шоросыда адаби бади кече өткезілді. Тадбір авалада бұ қуудар геоқыда орнатылген Мухаммад Юзуф бұйыстыге гүлчамбарлар қойылды. Тадбірнің асоси қысымына Туман хокимі орынбасары Усман Бек Раджапаев ачып берді. Сөзге чыққалар халық севген шойыр Мухаммад Юсуфның хайоты ижодыге тоқталып өтішті. Шойырның өзге хос, сотта ва халықчыл ижоды, оның хар бір шері юрегімізден чұқыр орын олгенлігіна тәкетледі. Дар хақиқат, шойыр жүді оз ұмыр көрді, бар юғы 47 ел. Амма оз шері асарлары бейтекрар топлемлары білен халқымыз көңінеден чуқур жой олды. Шойырның юзлап өлмас шиерлері хар куни халқ орасида қошиқ бўлиб жаранг сочади. Бугунги ўтказилган тадбирда ҳам туман фаоллари, ўқитувчилар ва талабалар томонидан шойирнинг ҳаёт ва ижоди ҳақида маълумотлар айтиб, она юртни, ватанни, меҳнаткаш ва бағрикинг халқимизни, муҳаббат ва вафони тараннум этувчи дилбар шеърларни ифодали ўқиб эшиттирдилар. Бу орқали тадбирда иштирок қилганлар Мухаммад Юсуф ҳаёти ва ижодини янада яхшироқ билиб олишга эга бўлдилар. Mana bugun Muhammad Yusuf tavalludining 70 yiliga bag'ishlangan adabiy kecha bo'lib o'tdi. Bu tadbirda juda ham bir chiroyli ko'taringi ruhda o'tdi. Adib haqida qisqacha gapiradigan bo'lsak, Muhammad Yusuf o'zbek xalqining sevimli shoiridir. U qisqa umr ko'rsa-da, o'z asarlari bilan kitobxonlar qalbidan o'chmas iz qoldirgan. Muhammad Yusuf tom ma'noda xalq shoiridir. Ustozning bir necha yillar oldin biz talaba bo'lgan paytimizda savol-javob suhbati o'tkazilgandi. O'shanda shaxsan men talaba bo'lib ustozga savol berganman. Ustoz, shoir bo'lish qiyinmi? Siz she'rni qanday yozasiz? Kitob o'qib yozasizmi yoki ilhomlanib yozasiz? Shunda, "Eh qizim, qiziq savol berdingiz. Men she'rni insonlar orasidan olaman. Kitob o'qib she'r yozmayman. Kitobdan nasr topish mumkin, ammo haqiqiy she'r odamlar orasida, ularni ko'ngil ko'zi bilan qog'ozga tushirish bilan lozimdir." Bu so'zlar aytganda ayni haqiqat shoir haq edi. Dar haqiqat, adibimiz butun umr qalbimizda, butun umr she'rlari vujudimizda mangu yashaydi. Tadbir davomida el suygan xonandalar va madaniyat bo'limi xodimlari, yosh iste'dod egalari shoir qalamiga mansub bo'lgan she'rlarga bastalangan diltortar kuy-qo'shiqlar jaranglandi, raqslar ijro etilib, sahnaviy chiqishlar namoyon qilindi. Bir so'z bilan aytganda esa, tadbir ishtirokchilari Muhammad Yusuf ijodidan yana bir bor bahramand bo'lishib, shoirni yod ettilar va bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazdilar. Yillar o'tar, og'ir-og'ir karvon bilan Baxt sharobini tutar bizga armon bilan ko'zda yosh miltiragan jayron bilan Muhammadni so'rab keldi bahorlari yuragini alamlarga etib nisor sog'inchlarda kuyar 40 kokilli nigor otashin dil kapalakday deya xoksor Muhammadni so'rab keldi bahorlari qumsab qo'yar qo'llariga tirab ketmon sodda bolam qaylarda deb bobodek xon gullar sochar olamga lek yuragi qon Muhammadni so'rab keldi bahorlari osmon yig'lab berar ekan sog'ingan choq vido aytgan qizg'aldoqning ko'ksida dog' haqiqatning yo'llarida zabardasto Muhammadni so'rab keldi bahorlari ko'klam kelsa ko'ngli to'lib ketar bu yurt farzandini har kuni yod etar bu yurt Muhammadsiz bahorlarni netar bu yurt Muhammadni so'rab keldi bahorlari Xalqimiz suygan shoir Muhammad Yusuf haqiqatdan ham qalblarda mangu yashaydi chunki asl shoirlar yurakka ko'miladi.